Ekskavatorchi qanaqa boy bo'lishi mumkin? Voy, assalomu alaykum. Ekskavatorchidan sovchi kelsa, erga tegan bo'larmidingiz? Yo'q. Nimaga? Просто menga o'qigan yoqadi, chunki o'zim ham o'qiyman. Agar boy bo'lsachi? Boy bo'lsa, ekskavatorchi qanaqa boy bo'lishi mumkin? Voy. What? Ekskavatorchilik ko'p pul topadi. Chiroyli bo'lsa, ha. Chiroyli bo'lsa. Yo'q, tegmasdim. Nimaga? O'qimishli bo'lish kerak. Tegardim. Nimaga? Нормальный odam bo'lsa, tegardim. Tavrga tegan. Yoqmaydi. Yoqmaydi. Nimaga yoqmaydi? Жмот. Nega? Жмот туда. Жмот bo'ladi. Как-то не то. Больно. Sizchi? Assalomu alaykum. Нет, конечно. Nimaga? Ну, это уже стыдно. Hozirgi zamonda hech kim chiqmasa kerak. Women. Kasb emas, muhimi qalbi go'zal bo'lsin, iymoni tushunadigan, ardoqlaydigan, jamiyatda o'z o'rni, aqli, o'zini fikri bo'lgan inson bo'lsa, manimcha, kasbini ahamiyati yo'q. O'zinglar ham tegan bo'larmidinglar? Yoshlik paytinglarga qaytib qolsanglar. Yoshlik paytimizga qaytib qolganimizda, agarda imkoniyati bo'lganda, ekskavatorchi bo'lsa ham, yaxshi inson bo'lganda, men turmushga chiqqan bo'lardim. Rahmat.